Odamlarga ham hayronsan, eksportyorlarga ham hayronsan. 2024 yil 7 yanvar. Mana shu qizil piyozdan 5000 tonna tovib bering, 6000 tonna tovib bering. Yo'q, hozir O'zbekistonda qizil piyoz eksport uchun yo'q. Sariq piyozlarimiz eshik qisganmi? Nimaga bu piyozni so'ramaysizlar? Qizil piyoz hozir O'rta Osiyoda menimcha yo'q, shuning uchun hamma so'rayapti. Ko'pgina tanishlarimiz mana shu aynan qizil piyozni eksport uchun tovib bering deb so'rashadi. Dehqonlarimizning bu yil kayfiyatlari yaxshi emas. Sababi mana bu piyozlarimizni bu yil narxlari arzon. Endi ko'pchilik o'ylayapti, bu yil 2024 yilda piyozni eksakmi, ekmasakmi, pul bo'ladimi, yo'qmi degan savol o'ylantiryapti. Sizlarga zo'r taklifim, zo'r tavsiyam bor. Bilasizlar, har yili iyun oyini 2 yarimida va iyul oyini 1 yarimida eksport uchun piyozlar bir oz muammoga aylanadi. Sababi Surxondaryoda pishgan qish osti piyozlarimizni sifat darajasi postlari archilib, eksport uchun bir buncha yaroqsiz holatga kelganligi sababli ana shu vaqtda ozgina piyozda taqchillik bo'lishi mumkin. 90 bosli muddatda ekilgan uzun kunlik piyoz navlarimiz u vaqtda pishib yetilmaydi. Demak, sizlarga tavsiya qilmoqchi bo'lgan muddatimiz hosillaringiz 2024 yilda iyun oyini 2 yarimida va iyul oyini 1 yarimida bir oylik qisqagina koridordimiz muddatimiz bo'ladi. Ana shu vaqtda piyozlarni chiqarsangiz kafolatlanmagan, lekin tavsiya qilamiz ana shu vaqtda piyozlar hozirgi narxdan bir muncha qimmat bo'lishi mumkin. Aynan o'sha vaqtda pishadigan piyoz navini sizlarga tavsiya qilaman. Sakata kompaniyasini Spanish Medallion nomli pishish muddati 90 kundan 100 kungacha bo'lgan piyoz navini tavsiya qilaman. 2021 yil Vesagro kompaniyasining prognozlarini ko'rib, Samarqandlik hamkorlarimiz Spanish Medallion navlarini Samarqand hududlarida ekib, juda ham yaxshi hosil olishdi va bir qatorda juda ham yaxshi daromad qilishdi. Tavsiya qilamiz, bu urug'larimiz unib chiqqandan keyin yoki ko'chat o'tkazilgandan keyin 90 kun, 100 kun muddatda pishib yetiladi. Spanish Medallion piyozini ko'chat qilib yoki to'g'ridan to'g'ri zamonaviy siyalkalarda ekib chiqaradigan bo'lsangiz, ertaroq muddatda chiqarganingizda qolgan muddatlarda ekilgan piyozlarga nisbatan pul bo'lish ehtimolligi yuqoriroq. Prognozlarimizdan kelib chiqib, mana shu iyun oyini 2 yarimida va iyul oyini 1 yarimida chiqargan piyozlaringiz sifat darajasi yuqori, eksportga yaroqli bo'ladigan bo'lsa, yaxshi daromad ko'rishingiz mumkin.